Yo'l patrul xizmati inspektorlari. Ular har qanday vaziyatda, har qanday sharoitda yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlaydilar. Sinovli kunlarda ham ular tunu kun, yomg'ir qorda xizmat vazifasini sidqidildan o'tamoqda. Aslida ular ham tirik jon, ularning ham shirin oilasi bor. Ularning salomatligini himoya qilish esa davlat nazoratida. Hukumatimiz tomonidan davlat avtomobil yo'llarida xizmat vazifasini o'tayotgan yo'l patrul xizmati inspektorlari maxsus himoya kiyimlari, tibbiy niqoblar va qo'lqoplar bilan ta'minlanmoqda. Bularga ham himoya kombinzonlari berilganidan xursand bo'ldik, chunki bular har kuni xizmatda, ular ham inson, o'sha ular ham oilasi bor, ularni himoya qilish kerak o'sha. Ko'ramiz, yo'l patrul xodimlari maxsus kiyimlarni kiyib olishibdi. Hozirgi paytda, karantin paytida menimcha bu juda ham samarali vosita, chunki ular ham uyda oilasi, bola-chaqasi bor. Kunu-tun ular bu yerda xizmat qilib turishdi. Postdan har xil odamlar o'tadi. Kim bilib bo'lmaydi baribir. Hozir kasallik avj olayotgan paytda bular ham birinchi navbatda baribir inson o'zini himoya qilish kerak-ku. O'shaning uchun menimcha bu yaxshi ish bo'lgan bu yangi maxsus kiyimlik. Haydovchilar bilan doimiy muloqotda bo'ladigan yo'l patrul xizmati inspektorlariga uzluksiz ravishda himoya vositalari yetkazib berilmoqda. Chunki bugungi vaziyatda vatanimiz va xalqimiz oldidagi xizmat burchini o'tayotgan insonlar ham ehtiyot choralarini ko'rishi, sanitariya talablariga rioya qilishi darkor.